Salom salom hamma do'stlar, bugungilar bilan har doimgidek o'sha Gojo va men. Hammaga salom, men skinimdagi mana xatoligimni to'g'riladim. Men ham skinimni o'zgartirdim. Sizlarga yaxshi xabar bor. Bundan oldingi videoda o'sha yaxshi xabarni aytganman. O'sha videoga kirib obuna bo'ling tugmasini bosib ham qo'ying. Bugun sizlar bilan 6-shiftgacha yashashga harakat qilamiz. Qani bo'lmasa sekin boshlab olamiz. Nimangda almashtirmaysanmi klassingni? Yaxshi turamiz. Men bo'lmasa yangi klass olib ketmoqchiman. Ataylab hozir. Men endi sekretar bo'laman. Nimagadir mana shu kelyapti. Bo'lmasa oldim. Skin olmaysizmi bironta? Mana skinlari. O'zgan qimmat, o'zgan juda arzon. Mana shuni olmoqchi edim. Men ham almashtirdim. Nimagadir pulim yetmayapti. Bo'lmasa men mana skinni olishga qaror qildim. Boshqasiga pulim yetmayapti adashmasam. Lekin menda hali ham 215 turibdi. Ammo olmayapman. Bo'lmasa endi boshladik. Vallahi nihoyat. Bugun sizlar bilan anomaliyalarni kirgizib olmaslikka harakat qilamiz. Hammasi ajoyib bo'ladi degan umiddamiz. Bugun Kassay akam qaraydi. Roblox. Chunki uning klassini bilaman. Mijoz qabul qilsa bittadan 1000 qo'shiladi. Sanity. Do'stlar, 100 ta bo'lishimizga ham oz qoldi. Shuning uchun obuna bo'lib qo'ying. Nimalar bo'lib ketyapti? Nimalar bo'lyapti boydan beri? Qayerdadir nimadir buzilganmi? Uzr kofe ketdi. Keldim. Tezroq birinchini tugatib yuboraylik. To'xtab tur. Anomaliya emas. Birinchi kunda hech qaysi anomaliya kelmaydi. Mana shu faktni ham sizlarga o'tmoqchi edim. Keyin yana bitta fakt. Har doim ikkita mijoz kelganda bittasi o't so'raydi, bittasi ko'zda dorisini so'raydi. Mana shunaqa foydali faktlar va ma'lumotlar uchun obuna bo'lib qo'ying. Xo'p, seni ko'rishga keldik. Nima bo'ldi? Xo'sh, yangi mijoz keldi. Endi Wi-Fi bilan muammolar bo'lyapti. Lloyd Tyler ketdi. Xo'p. Qani bo'lmasa bunga sekin qarab, davolab beraveramiz. Anomaliya emas, birinchi kunda anomaliya kelmaydi. Lekin har ehtimolga qarshi men yana tekshirib qo'yapman. Ana men aytgandek birinchi mijoz o't so'radi. 5-da safe. Menda yaxshigina ping bor, bunga e'tibor bermaysiz. Keyin sichqoncha keldi. Qandaysiga birinchidan? Xo'sh. Haylat, apteka yopilib qolmabdi. Nimalarni eshitgan bo'lsa. Nimalarni ko'rgan. To'g'ri. Yanish. Bu bizni oldimizga avtomatik kirib keladimi yoki nimadir kirilishi kerakmi? Menimcha kirilishi kerak. Lekin kirmayapti. Kirmadi. Elektroshoker o'qoydingizmi? Sichqoncha ketdi. 3-xonaga. Anomaliya kelyapti bu yoqda. Kofe so'raydigan. O'ynaga qarab kelyapti chunki adashmasam. To'g'ri topdim. Chiqishdan so'rab qolamiz. Kofe berib yuboramiz. 3-xonadagi qarayman ungacha. Mana shu
Hozir birinchi smenadamiz. Hamma joy yaxshi. Har ehtimolga qarshi endi tekshirish kerak. Shuning uchun birinchi kunimizni ham baribir tekshirib, oltinchi xonaga ketyapti. Kofe tayyor bo'libdi. Menga Narigi xona ham ochildimi? 8 ga. shunda 84%. Mana bu yerda nimalar sotyapti? Yopib qo'ying. Vaqt tugadi. Zo'r kofesi bor edi. Eshsiz. Davolayapsanmi? 10-dan kutib o'tiribdi. Xo'sh. Bu yerda nimalar bo'lyapti? Necha bo'lyapti? Ketamiz. Nimalar deyapti bular endi o'tirib olib? Bilmayman, boya oldiga kelganda bu yaxshi o'rin. Shokirlasam nima bo'ladi? Bilmadim, qochib ketaman. Do'stlar, sizlar bilan bu ishni qilib ko'ramiz. Shokirlaganiki o'ldi. Adashib o'ldirib qo'ydik. Bunga men aybdor emasman, Go'ja aytdi. Shayxni ham Voy, bittasi o'lgan. Lekin yaxshi, $120. u menga yurdi. U ochildimi endi? Xo'sh, bu yerda. Men bu DNKni sotib oling, eng kerak narsa. Mana buni ham ol. Menda faqat hozir $100 bor. Oldi, DNKni oldim. Voy, barni kiyganda men kofeni oxirgisini ichib yubordim. Oho, 1 minut kutib turasiz endi. Boshqa iloji yo'q. Yo'q deyaveramizmi? Yo'q deyorsa, yana bitta kofe apparatidan ayrilib qolamiz. Elektroshokni ham kutish kerak. Bo'lmasa, sizlarga obzor qilib beraman. 6-xonamiz. Bunda kirgansiz, bu yerda odamlar kutadi, bu yer prosta 6 nomeri va bu yerda kompyuter turadi. Ehtiyot bo'ling, ko'pincha mana shu 6-xona yoki shu xona atroflarida mana bu devorda ikkita anomaliya paydo bo'lib qoladi. O'shanda siz Operatsiya 45 sekundda o'ladi. Xo'sh. Prosta ko'ramiz. Olloh, 15 sekund. qaytadan to'ldiring, yana ishlatib. Bayram qilamiz bugun. Shaxsamda shuni yarashibdimi? Mo'ylovchalarni kommentariyadan, obunachilardan so'raymiz. Kofe tayyor. To'ldirishga olib qo'yaylik. Keyin to'ladi, kofe tayyor, kofeni olamiz. Kamgina Ikkita va buni berib olamiz. Bu keldi. nihoyat mijozlar keladi. 3 Men kameradan qarab turaman. Obunachilardan savollar kutib qolamiz va biz u savollarga javob beramiz. Alohida menda ping bor, unga e'tibor bermaymiz. Men o'ylayman, Muhimi sizlarga yaxshi xabar bor. Bundan oldingi videoda chiqarganman. Uni u videoga kirib bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Nima stulda o'tirgani men uyga ketish xohlayman deyapti. Maggie Spiders. Maggie o'rgimchaklar. Kasal bor ekan, rasm tushiramiz. Biz juda ham sekin ishlayapmiz. Negadir. Yoki menga shunday tuyulyapti. Endi 80% ish bu anomaliya emasmidi? Yo'q. Bu safar elektroshok kelmaydi. Afsus. Ana Bu to'ldirish. bu menimcha anomaliya kamerada qop-qora bo'lib ko'rinadi.
Ha, anomaliya. Yopib yuboramiz. To'xta, indeks uchun Boshqa. chamiz, buni ko'ramiz rasmini. Rasmini deb bo'ldi yopamiz. Mana shu anomaliyaga aylanib ketmasa bo'ldi. Birinchi kelgan. Anomaliya ekan, xafa bo'lib ketyapti. Shoker qani? Endi Shokerni ber. nega? Bittasini shokerlamoqchiman. O'z joyiga qaytarib qo'yib qo'yaman. Yangi odam keldi. Voy. Adashdim. Yopib qo'yib ketibdi. Bu menimcha anomaliya edi. Ha, bu anomaliya edi. Anomaliya tekkizam deb men tekkizib qo'ymagan iflashab keldim. Nima bo'ladi? Hech nima. Meni miyamda olib qo'yadi ikki. Rom ekan ismi. Hop, sizin uchunlik. Menga yana nima kerak edi? Hop. Do'stlar, agar keyingi videolarda tarjima qilishimni so'rab qolsangiz, kommentariyaga plus belgisini qoldiring. Keyingi videolarda bular aytayotgan gaplarni tarjima qilib beraman. Kameradan ko'ramiz, bu anomaliya emas. Bo'ldi, hammasi joyida. Ko'ramiz. Men boshlaganimdan beri nihoyat 100 odamni davolabman. Kerak, operatsiyani birga qilaylik. Yo'q, Keyinlashadi. menimcha anomaliya kelyapti. Sizlarga har doimgidek o'sha bitta faktimizni aytishimizdan chiqmasin. Har doim qulog'iga e'tibor bering. Albatta. Chunki bir xillarni qulog'i yumaloq bo'ladi, kamerada yoki rasmda qulog'i uchburchak bo'lib chiqadi yoki nabarot. Do'stlar, obuna bo'lib qo'ying. 100 ta bo'lishimizga ozgina qoldi. Shu joyda like tugmasini ham bosib qo'ying. 4-xonada bo'lar ekan. Bunga ozgina yaqin o'tib qaytish. Yaxshiyam. 100 ta bo'lishimizga ozgina qoldi, do'stlar. Bugun ikkinchi Menikini o'zi shift 20 ikkinchi soniya qolibdi. bo'limida 4-xonadagi davolanyaptimi? Yo'q, men operatsiyaman. Hatto tankasi ham ma'lumlagan. Bu yerda anomaliya paydo bo'libdi. Anomaliyaga nima olamiz? Sekin qaramay turib davolamiz demoqchi edim. Ammo unchalik o'xshamay qoldi. Xonalarni tekshirib. Just kema kerak. Medkit ko'zdoshi bo'ldi. Va bizda hademay 3-chi ish vaqti deydimi? Nima derdi o'zbekchasiga? Bilmayman. Bu Xo'sh. 3 ta odam kelgan. Hammasi joyida bor. bu aptechka nima qilishim bilmaysizmi? Yo'q. Bugun eng yaxshi o'yinchi men bo'ldim. Menchi. Har doimgidek. Yo'q, bu menimcha anomaliya emas. Yana mijoz keldimi? Ha, Qancha puling bor? 175. Qo'ng'iroqcha nima? Qo'ng'iroqcha balandroq ovoz chiqarishi kerak bo'ldi. Bilmadim. O'p ko'rchi. Pulim yetmaydi. 190 uchun. Nimaga puling yetadi? Tamam, bir jetonchaga yetadi, aptechkaga. Gojo L deb yozib qoldiramiz. Nechun? Gojo L deb yozib qoldiramiz. Men ketdim, yurakda o'ynab turdim. Kommentariyada Gojo L. O, yana sichqoncha keldi. Voy, menda ping bo'lyapti. E'tibor bermaysiz. Radio ismi ekan. Xo'sh, buni tavsiyasi hammaga ham ishonavermaslik kerak ekan bu yerdagi. Shuningdek, sizga biron nima kerakmi? Doktorga ishonmaslik kerak. Gojoga ishonmaslik kerak deyapti, do'stlar. Degan men ayni. Xo'sh, buni bemalol kirib o'rsak bo'ladi degan umiddaman.
Chunki hozirgacha buni anomaliya bo'lib kelganini umuman ko'rmaganman. 8-xonada bo'larkan. Voy, olov kelyapti. Men ketdim. Voy, nimaga ko'tarib olgansan? Shokerlar. Fokerman. Voy, Tezroq. Oldi. Oldimdan stalker chiqdi. Mas kerak, mas. Mana shu kofe menga. Voy, mas ko'taraman deb boshqa narsani ko'taryapman. Rasmga tushirib ko'ramiz, anomaliya bo'lsa birorta foyda ko'ramiz. Dumchasi ham bor ekan. To'g'ri, bunday yaxshi hammas. Men ketdim yana operatsiya yana ketdi. 8-da operatsiya bo'lish kerak edi, sichqoncha bor. Deb mijoz. Voy, anomaliya kelyapti. Hayda boring. Indeks uchun Indeks ochilishi yomon qiyin. Ko'plar ochilgandan keyin yomon qiyin bo'ladi. rasmga qaraganimiz uchun o'zi mendan 10 stress olib qo'yish kerak edi. Olib qo'yilmadi. Buni kirgizmaymiz. Sekin ketaversin. Sichqonchani muvaffaqiyatli operatsiya qilay. Bu banya olovda yonib ketgan odam edi. Davolaymiz. Stressni ochamiz biz. Bunga hech bir operatsiyaga yordam bermaysiz. Yo'q. Yordam bermaganda Nimadirlar deyapti. bir kun emas, bir yillar bo'lsa kerak. Xo'sh. Quloq yumaloq. Yerda ham yumaloq bo'ldi bu. Anomaliya emas. Hammamiz beramiz. Bu qaysidir xonada bo'ladi. 4-xona, men esa 2-xonada endi davolashim kerak. Bani 8-ni muvaffaqiyatli davoladi. Mana Tabriklasanglar bo'ladi. termometr kerak edi. Yana nimalardir kerak edi. Mijoz qabul qil. Ana yana o'sha ron kelibdi. Bundan kerak. Keyin kapli kerak. Tezgina kaplilarni olamiz. Agar kimdir biz bilan o'ynamoqchi bo'lsa, kommentariyga o'zinikini yozib qoldirsin, biz deraza tashlaymiz. 100 ta bo'lganimizdan so'ng sizlarga omadli bir dona obunachimizga 160 Robux podarka qilamiz. Xo'sh, buni men davolayman. Tezroq davolash kerak. Valla 2 davolaylik. U mana sichqonchamiz ketyapti. Ko'zini yumib. Bitta undan. Allah. Voy, menda ping bo'lyapti har doimgidek. Men davolayman. Yo'q. Mayli, men ketdim. Lekin tezroq DNKni sotib olganingiz zo'r bo'ldi men uchun. O'tirmayman dedim. Valla men beryapman, endi qo'ymayman. Avvana holat yana. Hammasi har doimgidek juda ham a'lo. Bugun ham yana men Kofe sotuyorum. mana shuni oldingmi? Bo'ldi, men buni olaman. Nima dedi bu? Bu ikkinchi anani ochishga yordam beradi. Endi bu yerdan ham mijoz qabul qilsang bo'ladi. Bu o'sha yoqqa men qaray. To'g'rirog'i endi biz tezroq mijozlar qabul qilamiz. Lekin davolash ham qiyin bo'ladi. Ben kaybetganimni Bo'ladi. bilsam men xafa bo'ldim. Voy, Voy. kimdir yonyapti yana. Men mas olib kelaman bor. Maz menda bor. Sen o. Menda inverter to'lgan. Oldim. Voy, mana go'joni qilib ketgan ishini.
Hozir buni ham birdan yo'q qilib yuboraman. Men bunaqa yashil narsa chiqarmayman. Yashilsan. Yashil bo'lgan buni yashil chiqarmasam kerak. Bu 5-xonada davolanyaptimi yoki? Menimcha hammasi joyida. Sürüşemiz. Kommentariya yozib keting. Men zo'rmanmi yoki Rutebox zo'rmi? Kommentlarga yozib keting. Biz buni albatta o'qiymiz. Albatta men. Bu biz uchun juda ham qiziq. Kommentariyaga Gojo L deb qoldiramiz. Unaqa emas. O Bari keldi. Bariga kofe beramiz. Issiqqina. Barri qamoqxonasi bormi? Barriga. Barni. Espresso kir olaymi? Mana do'stlar, hatto Barni ham aytyapti. Sen eng zo'risan deyapti. Suitcase 2 save for a while. Nima deyapti u? Menda kofe bor. Bu nima deyapti? Nimani men chemadonni olyapman. Barniga chemadon beribdi. Menga zamechательный nima degani edi? O'shanday dedi. Короче. 6-xonada bo'ladi. 6-xonaga Gojo qaraydi. Voy, sichqoncha kelyapti. Sen bor. 6-xonaga bor. Men bu jigarim bilan o'zim gaplashib qo'yaman. Men bu jigarimni davolaymiz qabul. Suitcase. To'ppa to'g'ri. Qo'shilaman. Yo'q, menimcha unday emas. Suitcase menimcha anomaliya bo'lsa kerak. Sirlarni yashiryapti-da. O'g'limni boshladim 6-xonada o'yinchog'ni. To'rtta yashil tushdi, ishonasizmi? Anomaliya emas. Shuncha anomaliya bo'lmagan. Bunga ishonaman. Endi bunday qilsak birinchi kimniga qilib berarkan? Kimda orzusida Kimda orzusida shu 6-xonada bitta rang 4 marta qaytarilish orzusiga aylandi. Qalbir. Voy, bitta kamera buzilgan, tez tuzat. Voy. Malar chiqayapti sizda? Anomaliya. Menda chiqmaganda unaqa. Qani kameradan ko'raman, tuzatmay tur. Kamera ishlamaydi-ku. Yo'q, ko'ryaptim. Yo'q, 3-xonada pojar bo'lsin. Sozla hamma joyda. Voy. 3-xona 20 sekund kutsin. Keyin kofe beramiz. Voy, bittada kamerani sozla. Voy. Anomaliya kelyapti. Mana shu kirlash kerakmi? Qutqaring, yo'q, oddiy qutqarsa ham bo'ladi. Shokirlar. Sonadagi suitcase Ham anomaliya. Yana Barni kelyapti. Voy, nimalar bo'lyapti? rasmiy yomon chiqdi. Menda kofe bor Barni uchun. Mana buni qanday yo'qotsak bo'ladi? Bilmadim, Barni. Kofeni beraylik. Xo'p, Berdim. voy. Menimcha hozir Skype'dan so'raydi 8-xonada odam yotibdi deydi. Mana buni qanday haydab boramiz? Barnida yo'qotib olaydi, keyin haydab boramiz. Makkilama. Do'stlar, mening so'z boyligim kamayib ketyapti. Chunki musor Gojo. Oy, Barni anomaliya. Qotil bo'ladi. Nima qilay? Do'stlar, bevoramiz hozircha hech nima qilmasdan. Barni. Yop. Operatsiyani qilib kelay bo'lmasa. Do'stlar, bizga nimadirlar bo'lyapti.
Faqat sizga anomaliya chiqayapti. Mengachi. Menam indeks ochishim kerak. Nima bo'lyapti? Servis ochish kerak. Voy, yana anomaliya kelyapti. Men operatsiya qilyapman. Negadir qilsa bo'ldi. Bu ushbu anomaliya emas. Registratsiya qilamiz. Bu anomaliya 100% ko'rinib turibdi. Voy. Mana anomaliya. Ismini beramiz. Qani kameradan ham indeks uchun oddiy ekan. Buni jo'natamiz. Voy, qani yana. Jonga tegdi bular. Men maza boraman. Yoki bormi? Qani bu yoqda ekan. Voy, ketdi. Servis yopilib qolibdi. O'n kelyapti, ochim tez. Ochdim. Orqasidan menimcha anomaliya kelyapti. Negadir eng muhim personajlar juda ham ko'p kelyapti. Sen bittasiga qara. Ha, bilishni xohlayman. Bilmadim uni nimani test qilayotganimda. Ha, Stalker. Anomaliya kirib ketdi. qani? Mana yettiga kirib ketdi anomaliya. Hozir borib shokerlab o'ldiramiz. Shokerlar shart. Bir sekund. Bo'ldi. Shoker, olib ketyapman. Bo'ldi, qutqardim. Bo'ldi. Voy, yana anomaliya bu yerda. Nimaga ko'p anomaliyalar kelyapti? Anomaliyani yotib o'rganda. Voy. Bu deyapti. Negadir to'g'ri odamlar ham anomaliya bo'lyapti. Uni qabul qiling. Bo'ldi. Qabul qil. Bunga yopamiz. O'n ketib qolsa hozir. Bu o'xshagan bo'ladi. Valloh ochib qo'yamiz. Menimcha mana shu Shoker qo'yib qo'yamiz joyiga. yuring davolab Kofe. kelaylik birga. Bor adash. Voy, sichqoncha haliyam yotibdi ekan. Voy. Men sen hozir mijozlarni yaxshi qaramayapsan. Demak, operatsiya shunaqa muhimlar. Ishtagiga men Medkit kerak, bu kerak. Biz bu o'tlar bilan voy, inertarim to'lganini eslasam siqilyapti. Hozirga tasavvurim kerak narsani. Hammasi kerak. Darsni o'z joyiga qo'yib qo'yaman. Davolanib turadi. Kecha biz bu olovni qaytarib joyiga qo'yamiz. Yana ko'ramiz. Bu ham Roblox, hamma narsa Roblox. Bitta odam davolanyapti ekan. Nechinchi xonada? Uchinchiga davolab bo'ldim deyapti. Doktor keldi. Voy, shokerni olish kerakmi? Ana bu kelyapti. Shokerni kamerasiz ham aniqlasa bo'ladi. Men kameradan qarab Vaqtchasi turay. yo'qlari ana bu Tez. anomaliya vaqti. Tez shokerni oldingmi? Yo'q endi. Shokerdan men kameradan qarab turaman. Bittasini xato dori berib o'ldiramiz anomaliya. Qo'chib. Ikkita keladi. Yetib keldi. Yetib keldi. Mana. O qaysi birida vaqtcha bo'lmasa, Bu anomaliya emas, bu ham anomaliya emas, bu ham anomaliya emas. yo'q. Voy, mana anomaliya. Ikkita anomaliya. Voy, nima hammasini o'ldirib tashlayapsan? O'ldirib tashlamayapman, ikkalasi ham yotib oldi. Voy, tez. Tashladim. Bo'ldi, yuring. 4-xona bilan 6-xonadagilar nimadir bo'lyapti. 4-xonaga tezkor yordam kerak.
Men oltida Voy mana anomaliyalar. Voy ikkita anomaliya qo'yilibdi. Voy pajar. Azar. Oğlum, poçayı sepet ot olmasın. Bo'ldimi? Vallahi men olti Turkiya yuguray, men oltiga qaray tezroq. Turkiya kelamiz. Nima bo'lyapti? Voy yana bu. İşte, ko'k, Va anomaliyachalardan yana bitta bor ekan. işte ko'k. O'lgan bittami? Ana shular yomon da. 8. Chiqaveradi. Tezroq. Xo'sh, bundan kerak bitta Menga bo'ldi. bitta qoshiq bilan olibdi. Qoshiqchali dori bilan. Bo'ldimi endi? Bo'ldi. Oltinchaliga hozir davolanib. Agar men ochman desa sekinlik izlang. Bo'ldi, ko'zini ochib. Bo'lmasa hozir hammasi yaxshi ketyapti. Voy 4-xonada, 4-xonada. To'rt boshlandi, senlar o'chirish kerak. To'xtang. O, sif Ko'zda dorisini olaylik. Ko'z dorisini Miyamiz ol. ketmaydi. Ani sif ko'ruvchi bir YouTube'da bir loyiha ko'rgan edim. Mana bo'ldi. Bunaqa bo'lmaydi. O'xshamabdi. Men o'zim anaqa qilib chiqaman, sizda miyangizni olib qo'yadi. Bo'ldi, tez ritualni o'chir. Bo'ldi. Bugun yomon falokat bo'lyapti. Voy, kimnidir yapti. Voy, Oltinchi xonada shu biluvdim, mana mayliyaligim. nimaga bunday falokat ham bo'lyapti-ya? Bo'ldi, hozir yo'qotib. Voy, bu yerda pajar bo'lyapti. Bo'ldi, yo'qotib. U yoqda mijoz yotibdi. Voy, nima? Buni ketmangiz. Birinchi xonada to'ntas kerak. Bo'ldi. Joyga qo'yamiz, zaryadga olib Ket, turish uchun. bilan davolay. Uchtay. Ha, davolayapman. Burayni davolayman. Ko'z dorisi kerak. Bugun falokat kun bo'lyapti do'stlar. Shuning uchun obuna bo'lib qo'ying. Xo'sh. Aytgancha, bizning boshqa videolarimizni ham ko'rishni maslahat beramiz. Juda ham yaxshi. Yana doktor kelyaptimi? Ha. Bizga Voy. hozir $150 Voy, kamerani so'zla yoqdagi. sozlayapti. Ikkita kameramiz sinib yotibdi. Bo'ldi. To'xta, men kameradan qarab turaman. Kafeni ichdi. Tez qara. Bonus beradi. Bugun kelmaydimi? Ya, ha. Bu ana yana magazin. O, bonus 150. Men Bugun DNT'ni ham sotib men- olay, yana 25% ko'payadi. Tezlashadi. Shoker kerak emas. Speed boost ham kerak emas. 30 sekund uchun hozircha. Oltin shift bo'ldi. Do'stlar, biz sizlar bilan videoni tugatishga qaror qildik. Bo'lmasa ikkinchi qism chiqsin deganlar kommentariyaga yozib qolsin. Ikkinchi qism chiqsinmi yoki yo'q, chiqsin deganlar chiqsin deb olsin. Qolganlar esa indamay qo'yaversin. Bizni yangilik bor. O'sha yangilikni bilmoqchi bo'lsangiz, yaxshi, muhim yangilik edi u. Uni bilmoqchi bo'lsangiz, bundan oldingi videoni ko'rishingizni tavsiya beramiz. Obuna va like tugmalarini bosishingizdan chiqmasin.